oydan biri sarsonmiz. Buyoqqa-buyoqqa futbolist qilishadi. Biz anu bir boshqa davlatdan kelmaganmiz. Anta vatanimiz buzilib, obod joydan hamma narsamizni tashlab, quruq joydan kelib, tag'in vatan qilib yana yashayapmiz. Hammamiz dekabrda uyimizni buzib yuborgan, hamma sharoitlarni qilib beramiz degan, gaz, svetni, yo'lni. Bu bo'lmaydi bu tag'in bitta bir shahar to'ktirganmiz, boshqa qilganmiz. Toza suv qilib beringlar desak, magazindan olib ichinglar toza suv dedi. Men odamlarga gapirsam, borsiz qabul qilishga qilishadi, lekin natija yo'q. Shokat Miromonovichga 24.08.2018 yili yozildi. Kun o'z fuqarolarimizni qiynayotgan muammolar bilan ishlashda davom etadi. Tahririyatimizga O'rta Chirchiq tumani Yangi Hayot mahallasi Eram ko'chasida istiqomat qilayotgan fuqarolarimizdan murojaat kelib tushdi. Murojaatni o'rganish maqsadida ijodiy guruhimiz bilan O'rta Chirchiq tumaniga bordik. Eram ko'chasiga qayrilishimiz bilan bizni Yangi Hayot mahallasida nima qilishini bilmasdan bosh qotirib, najot kutayotgan aholi kutib oldi. Ushbu mahalla yangi vujudga kelgan ekan. Uylar chala bitgan bo'lsa-da, 80% aholi ko'chib kelib yashamoqda. Aholining gaplariga qaraganda oldingi yashash joylari davlat ehtiyojlari uchun olingan va shu yerlardan joy berilgan. Fuqarolarning murojaati ushbu mahalladagi loy ko'chalari to'g'risida. O'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Haqiqatan ham yo'l ayanchli ahvolda ekanligini guvohi bo'ldik. Ko'chaga qadam bosishimiz bilan oyog'imiz loyga botdi. Bu ko'chalarga bir marta kirgan odamning qaytib oyoq bosgisi kelmaydi. Biz-ku bir kelib ketamiz, lekin bu yerda sabr qilib yashayotganlarni oldida butun bir kuz-qishning yog'ingarchilik kunlari kutib turganini o'ylab, dilingiz xira tortadi. Hali yomg'ir bir marta sebalab o'tgan bu ko'chalar allaqachon loyga botgan. Ko'lmak suvlar to'planib, qayerga chiqishini bilmaydi. Aholining dardini tingladik. 20-maydan biri, biz 4 oydan biri sarsonmiz. Buyoqqa-buyoqqa futbolist qilishadi. Prezidentga yozdik biz. Shokat Miromonovichga 24.08.2018 yili yozildi. Yozilishdan maqsad shunga yordam berilsin. Biz buni anaqaga bordik. Hokimga bordik, hokimga aytgan berdik viloyatnikiga. Viloyatdan keyin o'sha yerdan chiqib, xalq qabulxonasiga kirdik tumannikiga. Biz mana buni tashlab keldik. Endi kechinda borib bizga xatga javob bo'lmaganligi sababli biz yana qaytadan bordik. Mana 3-10 oktyabrda bordik. Prokuraturaga yozinglar deb bizga shunaqa deb o'rta javob berildi. Mana biz prokuraturaga yozdik. Buyurdi, vodokanalga buyurildi, shu rahbariga Zuhur aka degan odam ekanlar. Ular ma'lum biz qilib beramiz, lekin texnikasini olib kelinglar. Bizda texnika yo'q dedilar. Bizga aytdiki, xo'p, shunga ham rozi bo'ldik. Endi qarang, svetni o'zimiz kuchimiz bilan qilindi. Gaz o'zimizning kuchimiz bilan olib kelindi. Endi bitta shu asfalt bilan anaqani ichimli suvini qilib beringlar desak, xullas biz qiynaldik shundan. Keyin yana qaytib bordik. Borgandan keyin mahalla jamg'armasini raisi 10 kun ichida xalqqa beramiz dedilar. Xo'p. Ular ham mana 10 kun bo'ldi, telefonni yo'q ko'tarmanglar, yo'q olmaymiz. Zuhur aka ham xuddi shunaqa vada kanali rahbar. Endi bizlarga hammamiz men odamlarga gapirsin. Borsiz qabul qilishga qilishadi, lekin ham 5ta odam yuborlar. Lekin natija yo'q. Bu bo'lmaydi bu tag'in bitta bir shahar to'ktirganmiz, boshqa qilganmiz. Bitta hamma o'zini kuchi bilan to'ktirgan shaharlar. Bu kechagida greder mana bitta suv olib o'tamiz deb bitta kovlab ko'mish ham o'zimiz ko'mib, kovlashib ham o'zimiz hammasi bitta hammasi o'zimiz uchastrit qilib o'zimizni manbizlar. Biz anu bir boshqa davlatdan kelmaganmiz. Просто shu yerda yashab, anta vatanimiz buzilib, obod joydan hamma narsamizni tashlab, quruq joydan kelib, tag'in vatan qilib yana yashayapmiz. Bizga mayli, hammasi biz yoshimiz bu joyga borib qoldi. O'sha yosh bolalar maktabga o'ta olmadi. Turib qolishdi. Nima qilishni bilmaydi. Oyog'iga salafan kiygizib, hozirgi vaqt shunaqa yashayotgan vaqt. 2014, hammamiz dekabrda uyimizni buzib yuborgan, hamma sharoitlarni qilib beramiz degan, gaz, svetni, yo'lni qanday o'tirgan bo'lsak, shunaqa qilib berish kerak edi. Mana haligacha gazni ham o'zimiz amallab tortib oldik. 2 yil gazsiz o'choq yoqib o'tirdik. 4 yil bo'ldi mana ko'chib kelganimizga. Svetlarni ham o'zimiz qildik hammasini yugurib.
Endi hammani ham kuch yetmaydi, uyqurib hammamiz charchaganmiz, hali oshxonalarimiz bitmagan daje. Endi faqat mana shu yo'lni qilib bersin, sharoitlarimizni qilib bersin, suvlarni o'tkazib bersin, toza suvlar. Toza suv qilib beringlar desak, magazindan olib ichinglar toza suv deydi. Lekin ko'pi keladi, qilib beramiz, qilib beramiz. Mana 3 yil, 4 yil stroyga tamom bo'lsin deydi. Lekin yo'q demaydi, hammasi qilib beramiz deydi. Ma'lum bo'lishicha, bu mahalla 2018 yil may oyida Obod mahalla dasturiga kiritilgan bo'lib, sentyabr oyigacha ishlar yakunlanishi kerak edi. Lekin qandaydir sabablarga ko'ra mahalla dasturdan chiqariladi. Bu degani dasturdan chiqarilgan mahalla qarovsiz qoladi degani emas-ku. O'rtachirchiq tuman hokimining 2018 yil mart oyidagi 160 sonli qarorining 3 bandida yangi yer uchastkalari ajratilgan Qumovul qishloq fuqarolari, Nurafshon, Yangi hayot, O'choqli, Yangi obod mahallalari obodonlashtirish, yo'l kommunikatsiya, gaz, elektr, ichimlik suvi tizimlarini yo'lga qo'yishda amaliy yordam ko'rsatish Toshkent viloyati hokimligidan so'ralsin deb ko'rsatib o'tilgan. Lekin ta'kidlanarli yordam ko'rsatilmagan. Ushbu vaziyatga izoh olish maqsadida O'rta Chirchiq tuman hokimiyatiga qarab yo'l oldik. Bizni tuman hokimi yordamchisi kutib oldi. Hokim yo'qligini, paxta bo'yicha yurganligini aytdi. Biz hokim o'rniga yo'l masalalari bo'yicha hokim o'rinbosarini chaqirib berishini iltimos qildik. Uzoq kutishlardan keyin hokim o'rinbosari Nodir To'lyaganov va avtomobil yo'llar qurilishi O'rta Chirchiq tumani boshqarmasi boshlig'i Alisher Alimov kelishdi. Ulardan ushbu masala bo'yicha izoh so'radik. Ushbu ko'chadagi fuqarolar 3-4 marta hokimimizni qabulida bo'lishgan, ular hokimligiga borilgan. Ko'chaga boyga yetib o'tganda ular hokim o'rinbosari bilan birga borganmiz, ular avtoyo'l boshlig'i shu aytganingizdek shag'al tajab asfaltga tayinlangan, hozir iqtisod qilgan mablag' hisobidan bo'lsa ham bu yildan qolmaydi deb va'dani berishgan, mablag'ga bog'liq narsada. Mana hozir oktyabr, noyabr oyidan boshlanadi keyingi yilni dasturi kiritish. Dasturda yo'q-da bu endi. Kelganimiz 8 oy bo'lib o'tgan yili qolib ketgan ekan, kiritilgan deyildi, ko'tarib dasturlar qilib kiritilmagan ekan. Endi ungacha ham mana bu murojaat bo'lishiga joyiga chiqib, o'shangacha 8 oy bo'lib, ular o'sha davomida murojaat qilishdi-yu, o'sha yo'lini bir qizdirib, bordim, shug'ullandik, o'sha suvi to'xtab qolgan ekan, ichimlik suvini oxiriga yetkazdik, uni ko'mdirdik, ko'lib qo'ygan, qo'chib ketib qolgan. Bu ham endi hashar yo'l bilan bo'ldi, ko'mdirib, keyin bu Alisher aka avtoyo'l boshlig'ini tekislatib, anaqaga tayyorlab qo'ydik, aytganingizda endi shibini tashlab, o'sha asfaltiga oqilg'isini endi ular viloyatiga ham orqali biz yordam beramiz degan oqilg'isi yo'lni ajratib qolsa, bu yil ham bo'lishi mumkin. Avvalambor bu yil yo'q edi haqiqatdan dasturda. Endi hozir hech bo'lmasa asfalt bo'lmasa ham shag'algacha viloyat rahbarimiz ham borib ko'rib, tanishib, birga borib ko'rib keldik. Hozir shu asfalt ishlarini tugatishimiz bilan shag'al tashib boshlaymiz. Demak, bu yil qishgacha bo'ladi. Qishgacha shag'alini tashab, hech bo'lmasa shag'alni tashab, tekislab beramiz. Balalar barchada yurmaydigan qilib beramiz. Mutasaddilarning va'dasiga ishondik, biroq mahalla ahli bu va'dalarga shubha bilan qaramoqda. Yana o'sha savollar gir aylanmoqda. Haqiqatan ham oy oxirigacha shag'al to'kib beriladimi? Yoki Yangi hayot mahalla aholisi loy ko'chalarida loyga qorishib yana bir kuz qishni o'tkazishadimi? Shu mahallada unib o'sayotgan bolalar qishning izg'irin kunlarida maktabga qanday qatnashadi? Dasturga kiritilib, lekin noma'lum sabablarga ko'ra dasturdan chiqarib yuborilgan mahallalar obod qilinmaydimi? Mutasaddilarning va'dalari bajariladimi? Yangi hayot mahallasi fuqarolari qachon rozi qilinadi? O'ylaymizki, mutasaddi rahbarlar bu muammoga e'tibor qaratishadi. Berilgan va'dalar oyning oxirigacha bajariladi. Voqealar rivojini kuzatishda davom etamiz.